mikrofonni bering, bor aytar so'zim. Bugun bir mundirning tavallud kuni. Menga mumkin shu kun dilimni yormoq, g'ururim va shaxtim titratar dunni. Hamkasblar eshting bu so'zim sizga. Hechsa she'rim ila beray men najot, qalbingiz tubida qiynagan kuyni to'rt qator she'rimla etay men bayot. Bu mundir siz uchun taqdir azal. Uni kiymoq sizga yozilmish boshdan. Martlik va jasorat ruhida ungan insonga nasiba bu tole azam. Hamkasblar ko'ziga qarayman bu choq. Barining ko'zida ulkan shijoat, farzandim faxrga ko'ksi to'lsin deb sof ishlab, beminnat qilarlar xizmat. Ba'zida dillari ming pora bo'lib, yaqinning ko'ziga qara olmaydi hech, hatto shinam uyning to'riga o'tib mehmon chaqirmoqqa kun ham bo'lar kech. U ketar o'zganing farzandi uchun xavfsizlik o'yida yo'llar ham tig'iz. Uning dilbandichi dadaga mushtoq o'sha tig'iz yo'ldan o'tadi yolg'iz. Tong otmay xizmatda turar u mag'rur, qarashlari jiddiy, tutar qadni tik, lekin yuragila xayoli uyda bolam o'qishiga yetibdimi tinch. Uning ayolichi mag'zun bir malak, yoriga bildirmas sog'inchli zorin, garchi boshqalardek e'tibor xohlar, tinmay duo qilar ikkichi yorin. Bolasiga aytar, boraman bir kun, maktabinga seni ortingdan yo'qlab, bola quvonadi qachon kelar deb, har kun eshik uzra nigohin qadab. Ayoliga deydi, ozroq chidab tur, hali bizni ulkan ishlar kutmoqda. Ayoli ham so'ziga ishonadi, xo'p, yoriga dil berib yashab kelmoqda. Jon akam, ukamsiz, opam va singlim, sizning toleingiz nurlarga to'lgan. Mashaqqat shukuhi to'lgan bu dilga Allohning beminnat nazari tushgan. O'kinmang, vatanning himoyachisi. Sizdagi mashaqqat Allohga ayon, uyingiz, onangiz, hammasi biling, egamning panohida bo'larlar har on.